Senat Islomiy bank faoliyatini joriy qilishga oid qonunni ma'qulladi. Senatorlar O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga O'zbekistonda Islomiy bank faoliyatini joriy etishga qaratilgan qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonunni ma'qulladi. Xususan, Islomiy bank faoliyatini amalga oshirish huquqini beruvchi litsenziya turi joriy qilinib, unga oid talablar belgilanmoqda. Jumladan, mazkur litsenziya bilan banklar tomonidan to'liq Islomiy bank faoliyatini amalga oshirish yoki bir vaqtning o'zida ham an'anaviy ham islomiy bank faoliyatini amalga oshirish imkoniyati paydo bo'ladi. Bundan tashqari, soliq kodeksiga islomiy moliya operatsiyalarini soliqqa tortish tartibini belgilovchi alohida bob kiritilmoqda. Unga asosan islomiy moliya faoliyatidan olingan daromadlar soliq solish maqsadlarida foizli daromadlarga tenglashtiriladi. Banklar va mikromoliya tashkilotlari tomonidan mijozga realizatsiya qilinadigan tovarlarga qo'yiladigan ustama qo'shimcha qiymat solig'idan ozod qilinmoqda. Biznes va moliyaviy xabarlarni Kapital.uz kanalida kuzatib boring.